Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi pritsepimiz, заказ pritsepimiz tayyor oldi. Bugungi sanangiz 2026-yil 29 aprel kuni bu pritsepimizni topshiryapmiz. Bu pritsep размер iga keladigan bo'lsak, eni 180 bo'ldi, uzunligi 3 metr bo'ldi. Bu pritsepimizni Vodiyga, Namanganga, Pokka berdik. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Bortning balandligi 50 santimetr bo'ldi, решётка si 70, poldan 120, 15lik Lasetti balonlari, gaz 31 mashinalarga установка qilib berdik. Mana, фаркоп larni chiroyli qilib chiqarib, установка qilib berdik. Mana бирка si, kuzov nomeri. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaversa. Bizlarda har xil turda pritseplarimiz bor, заказ asosida ham ishlab beramiz, tayyor pritseplarimiz ham bor. Документы shu, справка, документ beramiz, 10 kun ichida ГАИ ga borib nomer olasizlar. Bu pritsepimiz narxini keladigan bo'lsak, 15,5 million bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.